Nozik chegarani aniqlash uchun ustozlar zo'r yo'l aytib ketishgan. Ya'ni siz o'sha ixlos qo'yadigan ustozni tanlash uchun 6 oy vaqtingiz bo'ladi. 6 oy ichida sinashingiz mumkin, u bilan birga safarga chiqishingiz mumkin, uni hayot tarzini ko'rishingiz mumkin. Agar haqiqatda aytgan gapiga o'zi amal qilayotgan bo'lsa, unga filtr qo'yish shart emas. Agar o'zi amal qilmayotgan bo'lsa, unga filtr qo'yish kerak. Bo'ldi. 6 oy. Yo safar qilish kerak, yo oldi berdi qilib ko'rish kerak, yo birga yashash kerak qo'shni bo'lib. Chi. Keyingi savol. Ya'ni o'zi ilm olish sirlaridan kitob kim o'qigan? Biz juda ham kam kitob o'qiymiz ekan. Tavsiya qilaman, o'qib chiqing, bu juda ham sizni kelajak 4 yilda eng ko'p xizmat qiladigan kitoblaringizdan biri bo'ladi. Sizda nastolniy knigangiz bo'lishi kerak bu narsa. Va o'shanda aytadiki, ustoz tanlashda juda ham e'tiborli bo'lish kerak, juda ham ehtiyotkor bo'lish kerak. Sababi ustoz tanladingmi? Bizga ustozlarimiz aytishgan, bitta eshik hamma eshik deyishgan. Hamma eshik yo'q eshik degan. Ya'ni o'sha bitta sen o'zingga ideal deb ustoz tanlaganingdan keyin uni har bir aytgan gapini hadeb savol bilan, gumon bilan tanqid ostiga olishing seni faqat yo'lingni sekinlashtiradi xolos. Ya'ni 6 oy vaqting bor yaxshilab tanlash uchun. Tanladingmi? Endi o'ylanma dedi. Tanlaguncha yaxshilab o'ylan dedi. 7 oycha bir kesik xolos.